Do'stlarim, sizlar bilan yana Sardor Minecraft bo'ldi. Xo'sh, do'stim, bu meni do'stimni zonasi, ya'ni kartasi. Do'stim, nima qilishni tushuntir. Biz bugun o'yin o'ynaymiz. Mana bu yerdan knopkani bosasizlar, bu yerdan chikkinni tag'udi bachalar tushadi. Keyin o'shani kamoncha bilan urish kerak. Unday qilib urmasalar, anaqa ovoz chiqar. Eshitdingizmi? Nechta urmasangiz o'shancha ovoz chiqar. Lekin ham Xo'sh, nima maqsad nima bu o'yindan? O'yinchilar. Tezligi nima qilish? Ha, demak, bu mashq sifatida. Knopkachani qaytib bosayim? Ha. Xo'sh, bosdik, tamom. Onamga qaragan Sardor ekan. Qaragan. Xo'sh, nima uchun do'stlar video chiqmadi? Oppo, oppo. Shuncha tushib ketdi-ya, jin ursin. Qaytadan yomon ko'ryapman. Qani? Hoppa. Bittasi chiqdi. Hoppa, o'ldirmay qoldim. Ikkita. Eh, shunchasini yo'qotdim do'stlar. Men pashta hammasi Bosib yubor. Men tushmayapti. Kutishing kerak. Bu narsada qancha mashq qilgansan? Bos. Manmi? Bosib yubor. Necha yil mashq qilding? To'g'rirog'i necha kun? Necha soat mashq qilding? Bilmaymiz, keyin tushmadi. Nima buncha bu qiyin? Mana bu yoqqa anaqa mo'lja qo'yib qo'ymagan. Ana shunga ursang ham o'zi ishlab ketadi avtomatik. Eh, hey. Voy, voy. O'ldi. Ya, o'ldi. Shu Bitta o'tib ketdi. ikkalamiz ham bittasiga o'ldik. Mana buni cho'zim o'shani. Yana bittasiga o'lyapmiz. Ey. San ham Xo'sh, mayli, ikkinchi o'yinga o'tkazamiz. Ikkinchi o'yinni ko'rsatchi. To'xta, mana bu narsani qo'yib olay. Oppa. Nimaga bu qo'ymadi? Xo'p, mayli, mana bunday qilamiz o'zimizni usulda. Qanisan? Ikkinchi o'yinni tushuntirsan sizlarga. Ikkinchi o'yinda mana bu yerga, mana bu joyga, mana bu yerga. Ana shu joyga bir kishi o'tiradi. U yerdan ikkinchi kishi bo'ladi, knopkani bosadi, moblar tushadi. O'sha moblar ovozdan qanaqa moblarni topish kerak. Tushunarli. Top ketdi. Cho'chqa. Aha. Ikkinchisi. Sigir, aniq. Kuchuk. Meni sevimli mobim. Qaysi bu? Ha, qo'y. Qo'y. Qo'y emasmi? Ha, qo'y. Mhm. Ah, nima edi bu? To'p. Ha, bunisi tovuq. Nima paydo bo'ldi? Ha, qishloqi. Yana qishloqimi? Yana qishloq. Balki o'rdakni moblarni tozalarsan. Ha, bo'ldi. Tez tozalaman, ket. Xo'p, mayli, bu o'yin biroz qisqaroq ekan. Ana shunisi qiziqqa o'xshayapti. Mayli, ustini ko'rib yubordim. Nima qilishim kerak? Manga internetim ketdi, man osmonga uchib. Ha, mayli. Ha, kutib turaman. Ularni Xo'sh. Do'stlar, ungacha biz birinchi tuzoqda o'ynab turamiz ozgina. Birinchi tuzoqda ozgina o'ynab turamiz do'stlar. Ozgina, ozgina. Hop. Ha, singlim. Tayyor bo'ldi? Shunchalik tez, a? Yo'q, yana ishlamayapti. Anas. Birinchi tuzog'ingda tuxumlar qolmadi. Bu tuxum qo'yishi qancha vaqt sarflagan? Minecraftda bittagina modni yo'qsang, kreativda bir stash tuxum, bir dona tuxumni cheksiz stash qilsang bo'ladi. Ha, iflos. Xo'sh, mayli, bu o'yiningda qilib tursam bo'ladimi? O'zimcha tushunib turaychi. Menimcha bu futbol, ping-pong yoki shunaqa haqiqiy sport va biz bu yerda qanaqadir ochko yig'ishimiz kerak, qanaqadir to'pni qilib, keyin 3 ochkogacha bo'ladi va mana kim 3 ochko yig'moqchi bo'lsa, mana bu dastaklarni tortish kerak. Yoki aksincha. Nima bo'ldi? Ana svitlar, o'sha svit qo'yganman-ku. Ha. Bu odamni joni, o'sha imkoniyat bo'ladi. Ha, demak teskarisini aytibman. Yo'q, ishlatirman o'sha yerda. Biza kamonlar bilan bir-birimizga o'tamiz. Ha. Kimga o'q tegsa, O'sha odam bitta svechani o'chiradi. Keyin agar qarab qillar ko'k joylar bor. Men san tarafga qarab o'q qo'ysam ko'k joyga tushsa, sen bitta jon qo'shiladi. Tan taran taran tan. Qiziq o'yin ekan. Xo'sh, mayli. Sen kirganingcha kutib turaman. Bos mana buni. Soat ol mana buni. Uyalmaysanmi omma oldida? Hazil do'stlar. Bu miyasini urishib qo'ygan joyi tushadi. Ha, birozgina. Nimaga urishib qo'yganman? Sababi, mana bularni o'chir, yomg'irni yomon ko'radigan bo'lib qo'yganman. Nimaga urishib qo'yganman bilasizlarmi? Chunki boyagi o'tgan videodagi bir blokda 2,5 staj olmos yig'ganman, shuning uchun. Haqiqiy bir blokda, haqiqiy survivalda ham yarim staj olmos yig'olmaganman. Qayerga ketyapsan? To'xta, yetishib olay. Xo'sh, do'stlar, videoni qisqa vaqtga yopib turdim. Atiga 5 daqiqaga. Sababi, xo'sh, menimcha o'yin qoidalarini hamma bilib oldi. Ko'k joyga chiqarsak bitta jon qo'shiladi, agar tekkizsak bitta jon ayriladi. 0 ta jon qolgancha o'ynaymiz. Ey, qizil chiziqdan bu tarafga o'tish mumkin emas. Ketdik. To'xtab tur. Ket. Mana senga. To'xtab tur. Nima buncha necha yil mashq qilding? To'g'risini ayt, necha yil mashq qilding? Hoppa. Nima, endi faqat qo'shib turamanmi? Ey, yaramas. Bo'pti, boshdan o'ynaymiz. Qani? Yo'q, men yaxshi o'ying, men o'yingar. Qani yig'ishtiraman? Sani yo'qlaring-ku. Nima, o'zi o'rinladi. O'rindimi? Ha. Ketdi. Hoppa. To'xtab tur. O'chirma. Hozir. 1 2 3 ketdi. Nimaga bu o'q otmayapti desam, vaziyatni kutayotgan ekan. Plus. Sen nima qilyapsan? Chetda bu bolani aniq cheti bor do'stlar. Nima buncha? Xohlasak maydondan almashamiz. Almashamizmi? Qattiq to'xtab tur. Bitta narsa qilib olay. Bitta narsa. O'qim tushgan yo'q ko'k joyga. Bil. Давай. Boshlaymiz? Nima buncha? Hisobga emas bunisi. Kamonda tez o'qitishda qancha vaqt mashq qilganingni aytasanmi yo'qmi? Даже balki 10 yil, 1 yil qildi. Plus ekansan sen. To'xta, qo'shilib ol. Mana bu nima? Mana bu nima? Nima bu? Nima qilding bu narsani? Odam bo'lmaysan. Hozir men shu payt xabar kelib qoldi. Qiziq voqea. Nima buncha? To'xta. Mana bu yerga o'tirib olish kerak. Qara. Shu yerda nima qilishni biladimi? To'xta. Hech qaysisini o'chirmayman. Ana endi o'qit ko'r. Assalomu. Sen odam bo'lmaysan. Ay. O'tmay tursang o'chira Anas. Nima o'chmaydi bu? Nima buncha bu? Necha yil mashq qilganingni ayt. 1 yil, 1 yil. Ha. Bozor. Allayapsan. Yo, 1 yil. Men 0 oychaligimdan beri O'shani aytaman. Necha yil mashq qilding? Necha yil mashq qilding? Bir yil. Man nolashka. Sen bu familiyada o'ynadim lekin. Man san qurgan tuzoqqa bunchalik bot o'lishim tabiiy. Eshikchani ochib yubordim. Xafa bo'lmaysan. Bo'ldi. Aka. Mani qarasang, nima bo'lgan-ku? Deyishim kerak bo'ldi shuni. Desangiz. Qo'rqganlar. Hayır, bitta ketishamiz. O'chib kerak. Neyse. Anasi bitta. Xohlasang qaytadan o'ynaymiz. Xohlasang qaytadan o'ynaymiz. Mayda. Xohlasang qaytadan o'ynaymiz. To'xtada, bitta kreativga o'tkaz. Xo'sh, do'stlar, endi Mana bu obunachilaringga qara. Чисто molsan san. Yo'qot bu narsangni. Do'stlar, biz kreativga o'tib bitta narsa qurdik. Man uchun. Man so'radim bu narsani. Man kamonda unchalik ham yaxshi emas ekanman. San necha yil mashq qilgansan? Arbalet urib olishim kerak ekan. O'zi. Aka, arbalet olsang ham yutolmaysan burada. Anasidan. Arbalet olsam bitta o'tganimdan o'ladi. Arbalet shuncha ko'p jon uradi. Aka, 10%. Xullas, mana Hammasi umuman bitta fotolar. Kulib qo'ydim ko'rib. Ya, cho'chqaga tekkizdim. Kayton videosi eng omadli kim chiqadi? Mana yana tavuk yetkazib bering mana shu yerga. Qaydan? Ana molni o'ldirdim. Birinchi ichini ko'rdim. Ha, otni o'ldirib ko'raylik. Otni joni 15 ta bo'ladi, maksimalni. Minimalni 7 ta bo'ladi. Kichkinasidan boshlab. Ha. Man bitta sigirni o'ldirdim ha. Man uni jonni ham o'rmagan. Man o'ldim. O'l bo'lsa ham bo'ladi senga. Man noqta suvat bo'lmagan, ichi zo'r suvat. Telefon nima qildi? Bechora. Rami. Ye, shu payt ko'rinmay qoldim. Nima qilding? Ben hech narsaga kirganim yo'q. Aka, qo'ch o'ldiradi seni. Hali shunaqami? Mana senga Ya, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Men bilmadim nima bo'ladi. Sen ketyapsan. Cho'chqa ustidan ham. Voy, qo'y. Video chiqargan, endi chiqdi menga. Video chiqardingmi? Bo'ldi, tamom do'stlar, video tugadi. Juda ham kulgili bo'lib ketdi bu video.